Assalomu alaykum bolalar, ko'rganingizdek bugun men Turkiyaning Prejudium saytidan 3 xil random account sotib olib ko'rganman. Ikkitasi X-Costume random account va bittasi Prejudiumdagi eng qimmat random account 400 liralik random account sotib olib ko'rganman. Bugun mana shularga kirib sizlarga obzorni qilib ko'rsatib beraman. Bundan oldin esa o'tgan galgi videodagi ikkita random account g'olibini aniqlab olamiz. Birinchi g'olibimiz omad deb Telegramni yozib qoldirgan ekan. Ko'ringizdek, ularga Telegramga random account login parolini tashlab berganman. Random accountga kirib, screenshot tashlab, rahmat deb yozib yuborgan bolalar. Endi ikkinchisini aniqlaymiz. Ikkinchi g'olibimiz hozir aniqlashda bo'lsamiz, Mercury PUBG'im zo'r bodring deb yozgan ekan, lekin Telegramni ham, PUBG'sini ham yozmagan ekan. Shuning uchun bularga hech qanday aloqaga chiqa olmadik. Mana shu videoga yem sotishda mana shu Mercury PUBG'im Telegramdagi yoki PUBG adresini yozib tashlasa, aloqaga chiqib random accountni tashlab beraman. Biza birinchi random accountimizga kiryapmiz. Account kursi bu normalniy random account, bu X-Costume random account. Leveli 54. 6 yildan beri o'ynaladigan account ekan. Ramkasini ko'radigan bo'lsak, ramkalar yaxshi, normalniy ramkalar bor, bemalol tanlab olsanglar bo'ladi. Kolleksioneri 31 ekan, sovg'alari bu yerda hammasi olingan. Yaxshi akkauntda 12 ta mifiki bor ekan. Demak, inventariga kiramiz hozir. Inventariga kirsak, X-Costume bor ekan. X-Costume akkauntda X-Costume juda xarosh. Mana bu lendikshilimi bor ekan. Akkaunt zo'r akkaunt bo'ldi. Maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Mana bu qaranglar, cho'tki-yu. Yaxshi kiyimlari ham bor, kaskasi 4 ta kaska, bosh kiyimlari mana mifический bosh kiyim va yana boshqa bosh kiyimlari bor ekan akkauntda. Ochkilari bor. Mana bu ikkita ekan ko'z bo'ylaydigan. Maskalari ham normalniy maskalari bor, ustiga kiyimlari ham normalniy. Mana bu oqish nima bor ekan. Bu ham juda ham zo'r bo'ldi. Ushbu akkauntni o'tgan galgi videodagi g'olibga berib yubordim bolalar. Sumkalarni ko'rsak ham yaxshi sumkalari bor. Erplar olingan, chotki akkaunt ishtonlari ham normalniy bo'ldi. Oyoq kiyimlarini ko'ramiz. Oyoq kiyimlari ham normalniy, ko'p maza qilib xohlaganlarni tanlab bemalol o'ynasanglar bo'ladi. Ushbu akkaunt tujma obunachimga berib yuborganman. Lendigi bor ekan. Obunachim hozir kirib bu akkauntda maza qilib o'ynayapti bo'ldi. Shu mashinalarga skinlari mototsiklga yo'q, bagiga bitta skini bor ekan. Shu qolganlariga lotkaga bor ekan, Airpniki va mana bunga ham bor ekan emotsiyalar. Airpn emotsiyasi, X-Costume emotsiyalari ekan bolalar va yana boshqa основной emotsiyalar. Yaxshi akkaunt, chotki maza qilib o'ynaladigan akkaunt. Parashyutlar bular uncha qiziq emas sizlarga. Lobbisi ham bor ekan, ko'ringlarda orqa foni ham bor akkauntda. Demak, mastersiga kiradigan bo'lsa 3 ta prokachkasi bor ekan, pichoq kilchat ekan. M416 lending ikkinchi level ekan. Chotki akkaunt, maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Demak, biz keyingi akkauntimizga kiramiz. Ketdi. Bu random account qamash X-Costume random account hisoblanadi. Demak, ko'rsak 50-level ekan. Bu accountga men boshda kirgandim. Kolleksioneri 22, mifiklari yo'q. Men bu ramkalarni men qo'yib qo'ygan edim bo'ldi. Mana bu ramkasi bor, yaxshi ramka, chiroyli turadi bu ramka. Turkiyaning ramkasini bilmayman qanaqa. Ko'rsak, masterstasi bironta prokachka yo'q akkauntda bo'ldi. Mana ko'rib turganlar. Inventariga kirsak, kiyimlarimiz mana bu kiyim bor, yaxshi kiyim normalniy. O'rtacha bor. Mana bu bor ekan. Ikkita shlim bor, bosh kiyim ham qorboboniki qorasi bor, zarta chiroyli bo'lgan, qaranglar bo'ladi, zo'r turadi. Ko'z oynalarga ham normalniy. Maskalari ham bor, o'rtacha. Ustiga kiyimlardan yaxshi, bemalol setib olsanglar bo'ladi, o'zingizlarga yoqqanini tanlab. Sumka, 3 ta sumkasi bor, bittasi временный ekan, ishtonlar. Mana bu ishton bor ekan, mana bu TDM set ishtoni, yana boshqa oddiy ishtonlar. Voy, qayerga o'tib ketdik? Oyoq kiyimlar, ko'rganinglardek, o'rtacha oyoq kiyimlar ham, skinlar. ABMga mana bu skin bor ekan, ikkita skini bor ekan, yaxshi bular. Qolgan ularga ham bor, lekin javnaqa ko'p emas. Mashinaga skinlar bularga yo'q, bitta mana bu bagiga bor ekan skini. Emotsiyalar, mana bitta mifический emotsiyasi bor ekan. Mana bu emotsiya
yana boshqa airplane emotsiyalari, xayrlashadigan hammadan bor emotsiya bular. Bu narsalar qiziq emas. Bitta kristall bor ekan, 8 ta kichkina material bor ekan, 10 ta bo'lsa yana 2 ta kerak. Katta materiali bo'ladi. Mana keltirib qo'ysak yaxshi, akkauntda o'ynasanglar bo'ladi bemalol. Unaqa botmasu, bo'ladi. Biz esa keyingi akkauntimizga kiramiz bolalar, ketdi. Bolalar, biza 3-random akkauntimizga kiryapmiz. Ya'ni bu Prejuniumdagi eng qimmat random akkaunt hisoblanadi. Ya'ni 400 liraga olganman. 400 lira O'zbekistonga chaqqanda 100 ming so'mdan oshiq bo'ladi. Hop, akkauntga birinchi kirishim o'zimga ham qiziq. Ko'rsak, 66-urovень ekan akkaunt. Bu yoqqa o'tamiz. Nimaga o'tmay qoldi? Kolleksioneri qirib ekan bo'ldi. 36 ta mifika, 2 ta ultimate bor ekan. Demak, normalniy akkaunt bo'ldi. Normalniy akkaunt, mifический ramkasi ham bor ekan. Давайте сразу мастерствоga kiraylik-da. 10 ta prokachkasi bor ekan bu akkaunt. 400 liraga arzigan akkaunt bo'ldi. O'zim kutmagandim unaqa akkaunt tushadi deb. Mana qaranglar. Hop, pichoq bor ekan. Uzi 1-level. Mana bu SLR 1-level. Bizon kilchat, xarosh. Mana bu pichoq ham 1 ekan. Thompson 1. DBS ham kilchat ekan. MK full ekan, mana qaranglar. Zo'rda bor, ham full qilingan ekan. Yumpi ham kilchat ekan, 4-level. Короче, maza qilib o'ynaydigan akkaunt ekan bolalar. 400 liraga arziydi. Bu Prejuniumdagi eng qimmat random akkaunt. Olsanglar sizlarga kamida bitta ikkita prokachkasi bor akkauntlar tushadi bolalar. Lekin mana bu akkaunt zo'r. Qaranglar, 10 ta prokachkasi bor. Inventariga kiramiz. Eng qizig'i nimalari bor? Xo'sh, вторженияsi bor ekan. Mana bu kiyim bor ekan, mifический вторжение bor ekan. Mana bu bolaning kiyimi bor ekan, bu ham zo'r kiyim bolalar. Rosa yaxshi kiyim, menga yoqadi mana bu kiyim. Xo'sh, boshqa kiyimlar ham, oyoqchalarning kiyimlari bor ekan. Agar qiz bola o'ynasa, kiyib o'ynaveradi, maza qilib o'ynaydi akkauntda bolalar. Ushbu akkauntda уже любой inson maza qilib o'ynaveradi. Ko'rdinglar. Cho'tki narsalari bor. Ham zo'r akkaunt, maza qilib o'ynaysizlar. Bitta yomon tarafi leninglik ekan, lekin atak kilchatlari muhimi Yumpi kilchat. Yumpi asosiy ruj hisoblanadi bo'ldi. Вторженияsi bor ekan, eng zo'r. Вторжение rosa ham zo'r kostyum hisoblanadi. Короче, bolalar, mana shu akkauntda shu videoga men razigrish qilib qo'yaveraman. Shartlari nima? Har doimgidek oddiy. Kanalga like bosasiz, videoga like bosasiz, kanalga obuna bo'lib, Telegram kanalga ham o'tib obuna bo'lib qo'yib, mana shu videoni kommentariyasiga xohlagan so'zingizni yozib, yoniga PUBG IDingizni yoki Telegram nicknameingizni yozib ketsangiz, keyingi videogacha kommentariyada aniqlab yutgan insonga mana shu akkauntda login parolini tashlab beraman bo'lar. Обязательно PUBG ID yoki Telegram nicknameinglarni yozib qo'yinglar. Bo'lmasa yutsanglar, sizlarda Telegram IDlaring yoki PUBG IDlaring bo'lmaydi, men sizlarga akkauntda login parolini tashlab bera olmayman bo'lar. Shuning uchun hozirdan qo'yinglar, baribir hammanglarda imkoniyat bor, chiqib qolishingiz mumkin. Xo'sh, kimlar ko'rdik? Eng muhim вторжение bor ekan, kaska, mana bu ultimate bor ekan. Ultimate bosh bor ekan, mana bu kaska ham bor ekan. Cho'tki kaska ekan bu. Akkaunt zo'r akkaunt. Birinchi marta bunaqa tushyapti. Mana bu bor ekan. Boshqa bu ham chiroyli, sochi bor ekan, sochni ko'rmayapman. Mana bu sochi bor ekan. Normal akkaunt, erpulari olingan zo'r akkaunt bo'ldi. Hozir bizga bosh kiyim kerak emas. Ochkilari ham yaxshi. Ko'z bo'yladigan bor ekan, zo'r. Вторжениyaning maskasi ham bor ekan. Va bu cho'tki set bo'ladi-yu, bu akkaunt уже bo'ldi, tayyor. Donatriskiga, o'rta donatriski akkaunt bo'ldi. Sumka, qaysi sumka qo'ysak bo'ladi? Вторжениyaga mana bu qora ketadi, bunda ketaveradi. Mana buni qo'yaylik-da. Normalniy. Ishtonlar ko'rsak, mana bu ishton bor ekan, bu ham zo'r ishton. Hozir kiymayman, baribir вторженияni uzatib tursin. Mana bu ishton bor ekan, zo'r ishtonlar bor ekan bu akkauntda bolalar. Oyoq kiyim, ikkinchi sezonda oyoq kiyim bor ekan, rosa zo'r oyoq kiyim. Mana shu oyoq kiyim ham bor. Biram kiydirib set qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu qaranglar, zo'r ishtonlar bor ekan. Qora shorti bor ekan.
Shepas mana bor ekan. Mana bu ishton ham yaxshi ishton ekan. Qaniydi nariga mana buni kiydiraylik-da. Mana bu oyoq kiyimga mana buni kiydirsak. Вообще cho'tki akkaunt bemalol set qilib o'ynaverasizlar. Kayf qilib ham. Mana bu bor. Ustiga kiyimlari ham zo'r kiyimlar bor ekan bo'ldi. Короче, вторжениeni kiydiramiz. Qani вторжение? Вторжениeni o'zi zo'r. Оружияларga skinlari normalniy, почти hammasiga desa ham bo'ladi. Почти hammasiga skini bor bo'ldi. Mana bakimga qanaqa skin? Yaxshi skin ekan. Shuni totilar yumpini qo'yib qo'yadi, yumpi qaniydi. Ne tursin, shuni o'zida moshinaga skinlari UAZga bor. Sedanga ikkita bor ekan, mototsiklga nimaniki bor ekan. Ultimate emas, adashmasam bagiga ham 3 ta bor. Короче, moshinaga ham skinlari yetarli, normalniy. Emotsiyalar mana bu emotsiya bor ekan, bu uniki. Вторжениeni emotsiyasi juda ham zo'r emotsiya, вторжениeni emotsiyasi, ultimate emotsiyasi, boshqa emotsiyalar bular. Hammasini bitta ko'rsatish shart emas bo'ldi, lekin cho'tki. Akkaunt zo'r, malol puliga arziydi. Qanaqa bu? Animemi qiyinmi, bilmayman, короче. Bitta katta materiali bor ekan, akkaunt qurdinglar o'zinglar. Cho'tki akkaunt. Mana shu videoga men aytganimdek qo'ydim, bolalar shartlarni qilib qo'ysanglar, bu o'zi shart ham yo'q. Kanalga obuna bo'lib, kommentariyaga xohlagan so'zlarni yozib, aziz yoki Telegram nikneymingizni qo'yib qo'yasizlar, bo'ldi. Yutib olishinglar mumkin bo'ladi mana shu akkauntda. Va hammada imkoniyati bor bolalar. Ko'rdinglar, bugun yaxshi akkauntlar tushdi bolalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammanglarga xayr.